Assalomu alaykum, aziz obunachilar, boshlanganlar xayrli olsun. Biz Qo'shko'pirda obyektamiz, suzamiz, termopanel mahsulotlarini yetkazib beramiz. Ko'pchilik so'raydi, paxsa devorlarimizda to'g'ri bossa bo'ladi. Yine ko'rishingiz mumkin. Paxsa devorimizda to'g'ri termopanel mahsulotimiz bosib kelyaptilar. Keyin bu obyektimizda kombinatsiya etganlar kafel bilan. Hozir ko'rishingiz mumkin. Ko'rsatamiz. Shu joyimizda xudo xohlasa termopanel mahsulotlarimizni yetkazib beribmiz. Obzorni keyin xudo xohlasa bitgandan keyin ko'rsatib beramiz. Mana ko'rishingiz mumkin, kafel bilan termopanel mahsulotimizni kombinatsiya etganlar, juda chiroyli bo'lib chiqqan, ko'rishingiz mumkin. Oldi tarafidan chiroyli bo'lib chiqqan. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, Fayz Dekorga murojaat etishingiz mumkin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.